dünyoda yashash boshqacha. Uning ta'rifi yo'q, mehri o'zgacha tursa ham hattoki. Tursa ham hattoki 90, 100 yoshgacha ona bor, onalarimiz bor dunyoda yashash boshqacha. Assalomu alaykum, mana shu xonadonning aziz mehmonlari, sohib va sohibalari. Mana bugun biz yaqinlar tabrikajotkorlari mana shunday fayzli xonadonimizga onajonimiz, ya'ni Ruxsatxon onajonimizni muborak 66 yoshlari bilan tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Agar o'zlari shu yerda bo'lsalar, badiiy maydonimizga onajonimizni chorlab qolgan bo'lardik. Ayyomingizlar, shukronalik kunlaringiz muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum aziz otajonim, onajonim. Bugungi ayyomlar muborak bo'lsin. Shukronalik kunlar muborak bo'lsin. Juma ayyomlari muborak bo'lsin otajon. Onajon, bugungi onajonimni shukronalik kunlari bilan biz yaqinlar tabriklayotganlari mana shunday xonadonlaringizga ayyomlar munosabati bilan tashrif buyurganmiz. Onajon, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Shukronalik kunlaringiz muborak bo'lsin onajonim. Bugun mana 66 yoshda qarshilabsiz. Allohim 90 yoshlaringizni, 80 yoshlaringizni, 100 bo'lsin, 100 yoshlaringizni to'laganingizda ham biz kelib sizning xizmatingizda bo'lib tug'ilgan kunlaringizni chiroyli qilib o'tkazish nasib aylasin onajonim. Onajon, bugun sizni kim tomonidan xursand qilgan kelganmiz deb o'ylaysiz? Bilmayman. Ammo o'rganyapman, bilmayman. Qaysi farzandingizdan ko'proq kutasiz surprizni? Bilmayman. Bilmaysiz. Yaqinroq qilamiz. Qaysilarni ko'proq sog'ingansiz? Nabirajoningizmi, qizingizmi, o'g'lingizmi? Nechta farzandingiz bor? Sog'inganman, lekin kim farq qilyapti? Nechta farzandingiz bor? Bu nima? Farzandlaringizchi? To'rtta farzand. Chiroyli qarsakinglar bo'lsa, onajonimiz, chin ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Birinchi navbatda sizni Vladivostokdan Manzura nabirangiz bo'lsa kerak, opamiz. Manzura opamiz tomonlardan hamda Mirjalol kuyovingiz tomonlardan. Firuza opamiz, Izoz opamiz, Otabek akamiz, G'olib akamiz, Toshpo'lat akamiz tomonlardan. Sizni ayyomlaringiz bilan tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Ayyomlaringiz muborak bo'lsin onajonim, shukronalik kunlaringiz muborak bo'lsin. Mana shu yuzingizdagi tabassum, mana shunday chiroyli kulgichlaringizni hech qachon tark etmasin. Biz ham agentligimiz tomonidan qalbimizdagi eng chiroyli, eng go'zal, eng samimiy tilaklarimizni bugun sizga talab qolamiz. Ayyomingiz muborak bo'lsin onajonim. Hali biz bugun kelishdan avval Manzura opamiz bilan, ya'ni nabirajoningiz, farzand shirin, farzandim mag'zi nabira shirin deydilar. Opamizni sog'inganmisiz? Kutganmisiz opajonimizdan? Bir bor buvijonni tug'ilgan kunlari bilan tabriklasangiz, ularni xursand qilsangiz, ko'ngillarini ko'tarsangiz, o'ynatib, kuldirib, chiroyli sovg'alarimiz bor, hadiyalarimiz bor. Onajonimga, bobojonimga berib, ularni dil so'zlarini olib, duolarini olib, ko'ngillarini cho'q qilib ko'tarib kelsangiz, biz bog'oyatda xursand bo'lardik. Olislarda yuribmizki, bobojonimni, buvijonimni juda ham sog'inganmiz. Qaniydi qanotlarimiz bo'lganda yonlariga borardik.
xidlarga to'yib bo'yib bobojonim, onajonim, ayomlaringiz muborak bo'lsin deb tug'ilgan kunlari bilan ajoyib sovg'alari bilan o'zimiz tabriklagan bo'lardik. Umrlar uzoq bo'lsin. Mana shu yuzlari hech qachon g'amni, tashvishni ko'rmasinlar. Biz nabirajonlarni, qolaversa otajonlarimizni, onajonlarimizni, ayajonlarimizni, xolayu amakilarimizni baxtiga har doim sog'-salomat bo'lsinlar. Umrlar uzoq bo'lsinlar. Har doim boshimizga bosh bo'lib duolarni ayamasinlar. Biz ular juda ham yaxshi ko'ramiz. Bordiklar uchun yaratganga ming bora shukrlar qilamiz. Vaqtimizga har doim sog' bo'lsinlar deb. Siz uchun onajon, sizni xursand qilishim dunyodagi eng chiroyli gullarni olib kelgan ekanlar. Bitta guldiroz qasagilar bilan onajonimiz uchun ajoyib gullarimizni topshirib qo'yamiz. Marhamat, ayomlaringiz. Shukronalik kunlaringiz muborak bo'lsin. Qolam tirnansa ham sezadi onam darrov raqamimni teradi onam bolam omonmisan tinchmisan deya qator qator savol beradi marhamat qasagina bilan birgalikda gullarni tashirib qo'yamiz poyiga oqsa gulchan bo'lsachim qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman hayotida yangi sahifa ochib onamni onajonimni eng baxtli ayol qilaman qarsagina bo'lsin ayomingla borak bo'lsin aslo kelmas yonimga duo bilan to'sib turadi onam duo bilan to'sib turadi onam Farzandlaringiz nabirajonlaringiz tomonlaridan har doim xursand bo'lib yuring. Boshimni qo'yay bugun xok poyingizga. Qalbim to'la mehr daryo soyingizga. Qiblagohim, qiblagohim tanhogina jonajonim. Boringizga shukr ona. Boringizga. Neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz. Pok iymonim. Pok iymonim yorug' yuzim qimmatimsiz. Ayting. Ayting dunyolaridan topib olgan jannatimsiz. Boringizga shukr ona. Boringizga. Farishtalar. Farishtalar o'tar o'ng so'lingizdan. Ibrat olsin. Ibrat olsin sizning umr yo'lingizdan. Aylanay men. Aylanay men bolam degan tilingizdan. Boringizga shukr ona. Boringizga. Qalbimdasiz. Qalbimda siz doim mening yonimdasiz. Qayda bo'lmay. Qayda bo'lmay xayolimda jonimdasiz. Baxtiyorman. Baxtiyorman gar bo'lsangiz yonimdasiz. Boringizga shukr onajon. Boringizga. Tanajonlaringiz sog' bo'lsin. Boshlaringiz aman bo'lsin. Mana shu farzandlaringiz boshiga bosh bo'lib yuring, duolaringizni ayamasdan yuring. Onajonim kining dasturimiz davomida birinchi so'z davatini mana shu xonadonni suyanchi tog'i dadajonlardan bir chiroyli niyatlarni bobojonlardan olsak ham bobojon marhamat nabirajonlaringizni farzandlaringiz chiroyli qilib duo qilib onajonimiz tabriklab qo'yasizlar bobojon marhamat assalomu alaykum mani aziz ballarim azizlar mamnun ruxsat onani ham tug'ilgan kun ekan. Ha. Shukr. Hayot. Borichi. Gapkin bilmayman. Umro uzoq bo'lsin. Ha. Umro uzoq bo'lsin. Sog' bo'lsin. Balla baxt. Rahmat.
rahmat bu mujon sizning sabringizda bo'lsin. Ayollar yana bir bora muborak bo'lsin. Ana endi onajon mikrofonlarni sizga havola etaman. Chiroyli qilib farzandlaringizga bir duo qilib rahmatlaringizni mana shu kameraga qarab yo'llab qolsa sizni Manzura opamiz ko'rib turibdilar. Marhamat. Onajon, yoningizda o'tirganlar farzandlar, qo'ni qo'shnilar, qarindoshlar, og'aynilar, onajonlarimizga so'z navbatdan olamiz. Onajonlar, marhamat, yaqinroq kelib olamiz. Kim bo'ladilar sizlarga? Ovsinlarmi, opa-singillaringizmi? Xudolar, marhamat. Chiroyli niyatlaringizni xudojoningiz uchun, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli og'aynjonlar. Mana oyamni bizning tug'ilgan kuniga yig'ilgan ekanmiz. Oyamga uzoq umr tilaymiz, baxt saodat. Akam bilan qo'sha hayot kechirsin. Nabiralarini, ballarini huzurini ko'rsin. Yuzlarga kirsin. Mana shunda mana shu kollektivlar kelib yana mana shunday to'ylar qibirsin. Oyamlar mana bugun uylarini remont qilayotgan ekan, uylarga o'tolmadik. Uylarni ush qatlab chiroyli to'ylar qibirsin oyamga. Rahmat sizlar ham kelganlaringiz uchun. Rahmat, yaxshi tilaklaringiz o'zingizga ham qimorliq bo'lsa, ana endi nabira jonlarga yuzlanamiz. Osiyaxon bilan kim? Shabbona xonim. Marhamat Osiyaxon. Choqqanlardan olgan shahar, umringizda olgan shahar, qishloqdagi o'sha mishkabar, onangizda qachon ko'rdingiz? So'zlarda sog'ishli jola, yuragida alamli lola, ehvolim bala, olim bala, onangizda qachon ko'rdingiz? Mektep kızdır dağlı, gelmeydi hep havadar aldı. Umringiz ham yarınlar kaldı, onan işte kaçan kurdunuz. Şabbona xon, şiriz var mı sizde? Ben hemen. Bu canım burada ne sözler habik oldu, kılıp durar kızları, çırali yüzleri. Sizdan bor masal qiz, marhamat. Qarisi bor, har uyning derlar farishtasi bor. Bu jonim kelsagar, tavassumi beg'i bor. Bu jonim o'zingiz, mehr to'la yuzingiz. Uyimizning boshingiz. Mudam nurli yuzingiz. Rahmat, ayomlarimiz yana bir bora muborak bo'lsin. Shukrona alaykumlar, muborak bo'lsin. Ana endi otajonim, onajonim, tabrik so'zlarini eshitdik. Farzandlaringizdan ajoyib sovg'alarini, she'rlarini, bir so'zlarini eshitdik. Toplarimizni qabul qildik. Ana endi bu chiroyli qilib ko'nglimizni ko'targan holda sizlarni hammalaringizni bir chiroyli davl raqslariga taklif etamiz. Marhamat, otajonimiz, onajonimiz, marhamat.
السلام عليكم شيرجا يغلقان يعقل لارن وزوف سفر دا يرجان اغلان نر محمد جان وقزم معزورة كيو مرجال جان ولار نسوز لارن يرده قدر مي كيغان سيز لغا يعقل لار سب سيز لغيان صغ ليك سلامات ليك سليمز هرشميز لخال خزمات دان منا بكون كي يغلشمز نين سبب سبول مش اي جان نين المشالتياش لي يبلي
kechalar bo'lyapti. Shu fursatdan foydalanib, uzoq umr tilayman dadamga ham, ayamga ham. Uzoq umrlar ko'rib, qo'sha qarishi, baxtli bo'lishib bizani to'ylarimizda, yaxshi kunlarimizda bosh qosh bo'lib yursinlar. Ilohim, hoji ota, hoji ona bo'lib yurishlik nasib ro'za aylasin. Uzoq safarda yurgan akam Otabek, ukam Toshbulot, G'olib, jiyanlarim, o'g'lim, qizim, kiyovlarim hammalari sog' va salomat bo'lsin. Ishlarini Ilohim omadini bersin. Yaxshi kunlar ishlab kelib, to'ylar, uylar qilishlik nasib ro'za aylasin. Ilohim baxtimizga sog' va salomat bo'lib yursinlar, ayam bilan dedim. Sizlarga ham hammalaringizga rahmat, sog' bo'lsinlar. Rahmat, ayamlar yana bir bora o'g'lar bo'lsin. Chiroyli hayotni tuhfa aylagan, farzandlarni shohdek yuksak saylagan, eh o'zlarin unutib bizni o'ylagan, otamni, onamni asragin Alloh. Xizmatida bo'lay dunyo turguncha, yoshim ulg'ayibdi qadrin bilguncha, biz farzandlar ularni rozi qilguncha, otamni, onamni asragin Alloh. Ey umr javhari davlatim otam, dillari quyoshim, dillari quyoshim savlatim otam. Sizga izdoshdirmoz abadul abad. Shu sabab ko'nglimiz to'q, g'urur matam. Chiroyli qasdagilar bu otajonimiz bilan onajonimiz uchun tunlar muborak bo'lsin otajonimizga. Ayomlar muborak bo'lsin, shukronalik kunlari muborak bo'lsin. Farzandlar boshiga har doim sog'-salomat umrlar uzoq bo'lsin. Yana bir bor ayollaringizni muborak bo'lsin. Onajon, bugun sizni ozgina bo'lsa ham xursand qila olgan bo'lsak, yuzingizga tabassumlasha olgan bo'lsak, uzoqdagi muzaffarda yurgan farzandlaringizni, nabirajonlaringizni, kiyovlaringizni, qoravisa dilbandlaringiz, farzandlaringizni, qizlaringizni, o'g'illaringizni ajoyib sovg'alarini, chiroyli so'zlarini sizga yetkaza olgan bo'lsak, sog'inchli salomlarini, hadyalarini sizga yetkaza olgan bo'lsak, biz yaqinlar tabrik jotkonlari bag'oyatda xursandmiz. Har doim sog' bo'ling, salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Qadringiz nonday aziz, qalbingiz qorday nafis, qaddingiz tog'lardan da baland bo'lsin. Aytdilar bugun sizga turfa qutlovlar, umringiz go'zal baxtlarga to'lsin. Yuzda shirin tabassum ila onajonim, ayomingiz yana bir bora muborak bo'lsin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlarim. Ko'rganda ko'rishguncha.